Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 15 mart 2026 yil, yakshanba, Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bu do'konda erkaklarga Xitoy va O'zbekistonda ishlab chiqarilgan ichki kiyimlar, shu tursik maykalar, бельё, futbolkalar bor, maykalar bor, Pijamalar. Pijamalar. Xo'p, bu tursiklar nechi puldan nechi pulgacha? Pachka narxi 13 000 so'm. Pachka narxi 13 ming so'mdan. Mana shular, a? Hammasi. Arzoni mana 8000 so'm. Arzoni pachka narxi 8 ming so'mdan. Mana ular 11 mingdan. Bulari 11 ming so'mdan. Mana kichkina tursikchalarchi? 7000 ikkita bo'ladi. 7 ming so'mdan ekan. Donasi. Donasi 7 mingmi? Ikkitasi 15 ming bo'ladi. Ikkitasi 15 ming so'm ekan. Xullas, donaga, pachkaga hammasidan sotiladi. Nechi pul aka? 15 ming. Bu tomonda mana futbolkalar bor. Futbolkalaringiz eng arzoni nechi pul? 11 ming. 11 ming so'm. Mana bu oqa, xb. Oq, seri ranglari bor o'sha qizil, sariq. Mana shular. Donaga nechi pul shular? Donaga 15 ming so'm. Donaga 15 ming so'm ekan. Mana uni olaveraymi? Bu yerda maykalar bor ekan. Maykalaringiz nechi puldan? Mayka 7 mingdan arzoni, Ha. qimmati 12 mingdan choksiz. 7 mingdan boshlab 12 ming so'mgacha ekan maykalar. Choki yo'q ekan haligi. Mana shular hammasi original. Nechi pul? 15 mingdan-da. Orqangizdagilar 10 ming. Bu ham Xitoy, lekin nimasi xolos. Razmer. Endi bilmasam siz. Mana bu yerda бельё lar ham bor. Telefon nomeri shumi? Mana nomerlari 90lik 990 77 42 ga telefon qilasizlar. Mana futbolkalaringiz nechi puldan? Mana shular ochig'ida. Ha, yangita ko'rsatdik-ku. 15 ming so'mdan donaga. Donaga 15 ming, pachkaga 11 mingligi bor, bu yerda 25 mingligi bor, Ha. 14 mingligi bor. Qaranglar, bu yerda nimalar bor ekanda? HB bor, keyin 15 mingdan bu laykra. Lakra materiali. Shu markiza. Mana ular habalari. 12 ming. Ketaveradi mana. Bu yerda mana bunaqa shu mana shu Yarim mingdan ular. 5,5 ming so'mdan tursiklar. Bu tomonda bunaqalari ham bor. Telefon qilaverasizlarda, mana har xili bor. Yosh bolachalarga, kattalarga, erkak, ayol hammasiga bor. Mana бельё laringiz nechi pul? Bularni 30 mingdan. Bular 30 ming so'mdan pachkaga. Donaga nechi pul? Donaga 40 ming. Donaga 40 ming so'mdan ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana tovarlar rosa ko'p. Bular nechi puldan boshlanadi? Bu Xitoy tursiga 5,5 ming. 5,5 ming so'mdan pachkaga. Filmlar 3,5 ming. Multfilmlar 3,5 ming so'm ekan. Donaga nechi pul? Donaga 5 ming. Donaga 5 ming so'm. Mana bular nechi pul? Maykachalar optimga 6,5 ming. Optimga 6,5 ming so'm. Donaga nechi pul? Donaga 10 ming. 10 ming so'm donaga. Mana nomerlarini yana qaytarib aytib qo'yamiz. 90lik 990 77 42 ga aloqaga chiqaverasizlar. Kunduzi. Bitta ko'rsatib menga chiqmaydi.